Qancha? 800 berib tur. Baraka top. Rahmat o'rtoq. Faqat vaqtini bo'pti, tezlashtirib berarsan. Ha, bo'ldi. Ish topshirsam, senga pulingni qilib beraman. Rahmat. Men ketdim. Bo'pti o'rtoq. Xo'p, rahmat. Qatdan ham shuni oldiga keldim. Oka, ish topshirganimga ham 1 oy bo'tdi. Unaqa emas-da, pul tezlashtirib bering. Marras. Abonent apparat o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Apparat abonenti Ertalabdan beri telefonni o'chuvdi, shu bolani boru. Yur shuni ishxonasiga o'tib kelaylik. Kimni? Shuhratni. Aytgandek, 1 oydan beri rosa ko'p qatnayapsan. Tinchlikmi o'zi? Qarz olganman-da. 1 oydan beri cho'zib yuribdi, bermayapti-da. Birovni haqqidan qo'rqmaydimi deyman-da bu bola. Unaqa demagin. Yoshlikdan birga o'sganmiz. Biror marta haqqini yeb ketgan joyi bormidi? Berolmayotgani sababi bordir. Qanaqa sabab bo'lishi mumkin? Shuncha vaqt o'tib ketdi-yu, tur o'rnidan ishxonasiga o'tib kelaylik. Choyimni ichib oling. Yur, keyin ichasan, ketdik. Nima kerak bor bunaqa o'rtoqni, to'g'risida? Kechdim men bunaqa og'aynidan. Xush kelibsizlar. Shuhrat, Yaxshimisan? Yaxshimisan? Yaxshimisan o'rtoq, bormisan? Ha, borman. Tinchlikmi? Tinchlik. Telefonlaring o'chib. Telefon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Ha, yaxshimisan? Shuhrat aka, telefonimni sotdim dedingiz. Eski telefonim bor edi, ishlab turing shuni. Xo'p, rahmat. Xo'p, Bo'ldi, bo'ldi. ishlaringni qur. O'rtoq, kutgan vaqtingga rozi bo'l. Ozgina kech qoldim deb xafa bo'lmaysan. Qo'yurmaysanmi? Olib qo'y, rahmat. Bolalar men shoshib turdim. Choy-poy kerak bo'lsa bolalarga aytsanglar qilib beradi. Bo'pti. Do'stligini bahosi $8 ekanda. Nima bo'lganda ham Musan og'ayning yomon gumonda bo'lishga umuman haqqing yo'q.